Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi video noodatiy bo'ladi, chunki zo'r yangi tovarlarimiz sizlarga muntazir chegirma narxlarda va videoda boshida men yangi telefonlarni sizlarga ko'rsatib, 10 dan ortiq yangi telefonni kerak bo'lsa 70-50 dollar eng optim narxda arzon narxda qilib beraman. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Oxirida iPhone'lar chegirma narxda bo'ladi. Qani boshladik. Aynan bu safargi video noodatiy bo'lsin deb men sizlarga shu telefonlar hammasini eksklyuziv chegirmada taqdim etaman. Smartfoningizga bitta soat kerak bo'ladi. O'zim soatsiz smartfon ishlatishni tasavvur ham eta olmayman. Soat bilan siz juda ham ko'p imkoniyatlarni sizlarga bu soat taqdim etadi. Sportivniy va klassika. Sportivniy formasi ham klassikaga ham, sportga ham aytaveradi. Klassikasi ham xuddi shu singari. Juda ham zo'r soatlar. Xo'p, qo'limdagi iWatch 6, Samsung Galaxy Watch 6 ni narxini 215 dollarga chegirma narxda qilib beraman. Bu klassikini esa 330 dollardan qilib beraman. Bilasiz, 350, 250 sotiladigan xos soatlar, eksklyuziv arzon narxlarda. Xo'p, Poco modelini X5 modeli, 8256lik global versiyada zapechatimli bo'ladi. Ko'rib turganlar endi, imekalar ofitsialni o'tgan garantiyalarni narxi beramiz. Smartfonimiz narxi 280 dollardan 40 dollar chegirma qilaman. 240 dollarga. Super chegirma narxda. Keyingi chegirmamiz esa Honor ichida bunga teng keladigan xon dizayni yo'q. Honor 70. Bu smartfonni 1000 marta gapirgandan ko'ra 1 marta ishlatib ko'rib his qilmasalaring, buni tasavvur qilolmaysizlar. Haqiqatan oyoq, ekran ramkalari o'ta ingichka, dizayni esa vafshi krutoy dizaynga ega. Honor 70. Bu smartfonni tushungan tushunadi. Buni bilasizlar, narxi 440-450 dollarlik telefon 375 dollarga 50 dollar chegirma yangisidan ko'ra. Bunaqa narxda sizlarga House Mobile taqdim etadi. Rasman 1 yillik kafolati bor. Imekalar ofitsialni o'tgan 50 dollar arzoniga. Keyingi modelimiz esa Vivo V27S. Y27S deganim, buni nimasi? Xo'p, 8128 tali. Deyarli yangi smartfon, bilasizlar, 232-240 sotiladigan smartfonni super chegirma narxda 55 dollar arzoniga, 185 dollarga qilib berishga tayyormiz. Smartfon bomba apparat lekin. Xo'p, endi esa Honor brendida zo'r sotilgan, bozori chaqqon bo'lgan Honor 90 Lite modellari. Bilasizlar, 235 dollardan kami yo'q bu smartfonlarda. Sizlar uchun 36 dollar chegirmasiga, 199 dollardan teng assortimentda sotuvda bor. Bo'ldingiz. Hammasiga chegirma qildik. Bunaqa narxlarda O'zbekistonda hali hech qaysi magazinda bo'lmagan narxlar. Qo'limda Vivo Y36. Bu flagman Vivo hisoblanib, premium klass bo'lib, buni xotirasi 8256lik bo'ladi. Dizayn jihatdan juda ham krutoy dizaynga ega. Vivo Y36 internet yozib ko'rsalaring ham bo'ladi. Narxi, bilasizlar, 270 dollarlik smartfonni sizlarga chegirma qilgan holatda 55 dollar arzoniga, 215 dollarga qilib beraman. Juda ham zo'r smartfon. Endi Poco X5 Pro. Bu haqiqiy X5 Pro, bilasizlar, X3 Pro qana zo'r sotiladi. X4 Pro qanaqa zo'r telefon. X5 Pro hammasidan zo'ri mana. Bu Poco modellari oxirgi modeli hisoblanadi. 8256lisi. Narxi, bilasizlar, 310dan hech qayerda kami yo'q. Eng oxirgi optim narxi. Bu esa super chegirma narxda. Xo'p, narxiga men sizlarga 45 dollar arzoniga 265 dollar qilib beraman. Super chegirma narxda. Rabochiysi 265 bo'lyapti. Yangisini olasizlar inshaalloh. Qo'limda Xiaomi 13T Pro'ni 512 talisini tavsiya etaman. Global versiyada 1 yillik kafolatlari bilan 13T Pro. Bilasizlar, buni orqasi sun'iy charm ekokojadan ishlangan bo'ladi. Eksklyuziv smartfon. Narxi 550 dollarga emas, sizlarga chegirma qilgan holatda 510 dollarga, 40 dollar chegirmasi bor. Xiaomi 13 600 dollardan kam sotilmaydi xon. 8256lik Xiaomi 13 bu Snapdragon 8 Gen 2 protsessorli smartfonlar ichidagi eng arzon va eng jozibalisi hisoblanadi. Smartfonni chegirma narxida sizlarga 535 dollarga, ya'niki 65 dollar chegirmasiga taklif etaman. Xo'p, keyingi modelimiz esa toladek yengil bo'lgan Xiaomi 11 Lite 5G Ne. Bu model endi 60 ta qoldi. Lite modellar ichida bunaqangi yengil, bunaqangi ingichka smartfon, nafaqat Lite modellar ichida, barcha Redmi'lar ichida bunaqangi yengil smartfon qaytib ishlab chiqarilmasa kerak. Bu smartfonni bilgan biladi, 310 dollarda umuman kam yo'q smartfon. Aynan bugun bu smartfonni super chegirmada 240 dollarga dunyoda oxirgi qolgan 11 Lite 5G Ne'ni olish imkoni bor sizlarga. Yangi bo'ladi va garantiyalari bilan tanlovni yozib beramiz inshaalloh va bu smartfonlardan ko'rada hayratliroq smartfon ko'rsatib beraman sizlarga. Kutib olinglar, Koreyadan kelgan eksklyuziv S22 Ultra smartfonlari. Korobka upakovkalari ham noodatiy ekan. O'zim ko'rib hayratga tushdim mana. Email raqamlari, korobka hujjatlari. Xo'p, smartfon shunaqangi upakovkada kelyapti mana. Garantiya tanlovi hamma yo'q bilan olgan biz. Mana sellofanlar, atroflari to'liq yangi turibdi smartfon, ishlamagan smartfonlar va smartfon komplektida mana original Koreya tarafidan ishlangan
o'ziga mos bo'lgan tezkor quvvatlagich va zo'r naushnik bonus bo'lib chiqadi komplektidan. Xo'p, bu smartfonlarni sizlarga chegirma qilib qo'ydik. Aynan bu smartfonni hozir zakaz bersalaring, inshaalloh juda ham arzon narxga, $570 qilib beraman. S22 Ultra olmoqchi bo'lgan do'stlaringizga yuborib qo'yinglar bu videoni. Bunaqasi hozir bor, keyin bunaqa narxda bunaqa smartfon olish imkoni bo'lmaydi. Bilasizlar, Samsung S24 Ultra ishlab chiqarildi. Bizda natural titan rangda S24 Ultra smartfonlarini keng assortiment olishlaringiz mumkin. Zapechatining 1 yillik kafolatga ega bo'lgan S24 va S24 Pluslarni hammani olishlaringiz mumkin bo'ladi. Bu smartfonlar narxlari nihoyat darajada arzon chiqadi. Kun davomida biz Telegram kanali orqali bularni narxini e'lon qilib boramiz. Lekin S24 Ultra bilan S22 Ultra deyarli dizayn jihatidan pashti bir xil bo'ladi. Ishlatgan paytingizda ham misol uchun normalni effekt beradi S22 Ultra ham. Snapdragon 8 Gen 1, 120 Hz'li AMOLED display, 5000 amperli quvvatli batareya. Xullas, mukammal segmentdagi Samsung S22 Ultra smartfonlar. Shoshilinglar, bu sizlar uchun. Endi esa zo'r iPhone, zo'r Redmi, zo'r Samsung flagman telefonlar chegirmalari bilan sizlarga bo'lishaman. Qani boshladik. Mana tanishib ham oldik yangi telefonlar bilan. Endi esa o'zimizni qadrdon flagman telefonlarimizni sizlarga taqdim etishni boshlayman. Qo'limda S15G, legendarni S15G, 4000 amperli quvvatli batareya, deyarli telefon yangi holatda. Bular narxini $210 sizlarga taqdim etaman. Keyingi modellarimiz esa Samsung A90 modellarimiz. Qaranglar, qanaqa chiroyli korpuslari, stiklarni korpus. A seriya bo'lishiga qaramasdan mukammal segmentdagi smartfon sizlarga atigi $160 evaziga. Haqiqiy mushkul smartfon. $160ga bunaqangi kuchli telefonni olish imkoni yo'q. Bu hali gamerlar uchun ham ayni vaqtda eng kuchli smartfon bo'lib turibdi. Bugun o'zimiz operatorlarimizga S23 smartfonni xarid qildik. S23 xichamligi, sigazi zo'rligi, ishlash planerligi bilan bizni ishonchimizni qozondi. Shuncha telefon ichida biz S23 ni tanladik. Sizlarga ham tavsiya etamiz. Salafanlar olinmaganlari keldi. Arzon kelgani uchun o'zimizdan ishlatib oldik. 512 talisini sizlarga $535ga, 256 talisini $515ga qilib beramiz. Deyarli smartfonlar yangi de holatda. Xo'p, keyingi modellarimiz esa S20 Ultra smartfonlari va nihoyat kirib keldi. Yangi de holatda ko'rib turganlaringizda A+ variantda, ya'niki A-minus holatda telefonlarda tanlab olingan, xudo xolasa bitta olib ko'ngillaringizga yoqadi xon, uzoq yillar sizlar uchun qadrli smartfon bo'ladi xon. Eng tiniq holatdagi S20 Ultralarni $319dan taklif etaman. Bu smartfonlar bizda holatga qarab $220gacha bor. A holatdagilar 250, 260, lekin bizning klientlar har doim A+ tovar olishadi, chunki sifatni qadrlovchi mijozlarga ega bo'lgan House Mobile magazini har doim A+ tovarlarni hamma rangini sizlarga taqdim etadi. Qo'limda Samsung S20+ mana shunaqangi mana salafanlar olinmagani bo'ladi. Yangi holatda haqiqiy bu gigant telefonni, premium class smartfonni sizlarga $259 evaziga 12+8 RAM, 256 xotiraga ega barcha ranglarini, shunaqangi yangi holatdagilarini taklif etaman. Haqiqatda monster, haqiqatda kuchli smartfon. Men sizlarga misol keltira olaman. Aynan shu S20 Ultra, S20+, S20 modellarimiz mana PUBG degan o'yin bor, bilasizlar, eng kuchli o'yindi, eng kuchli etapda 90 FPS ochib beradi. Bu degani hech qanday ilovada qatib sizga naqamaydi. Sizga mos kela oladi. Bu smartfon narxini sizlarga $228ga qilib beraman. Samsung mushkul smartfon, juda ham arzon narxda, hamma ranglari nalichada bor. Keyin bizga Samsung M23larimizni qaranglar, olov rang kirib keldi. Qanaqa chiroyli rangda ishlangan. Yondagi salafanlari ham olinmagan. 120 Hz'li display bilan jihozlangan. 5000 amperli batareya bilan jihozlangan. 128 GB'li xotiraga ega. Xullas, mukammal segmentdagi telefon $139dan. Hurmatli obunachilar, imeykalari ofitsialni o'tgan, garantiya tanlovlari bilan qilib beramiz xudo xolasa. Qo'limda Samsung S22 ni yumshoq binafsha rangda ishlangan. Holati a'lo darajada. Narxi esa super chegirma narxda $330ga, hurmatli obunachilar. Koreyadan kelayotgan narx 330ga emas kerak. Sizlarga A+ variantini $330ga taqdim etaman. Faqat bir dona chegirma narxda. Endi green va boshqa ranglarini esa $370dan qilib beraman. Bu ham vaqtincha cho'pki holatda, salafanlari olinmagan. Bugun kun davomida ham rosa shu green rangidan ko'p sotdik. Bu zumrad yashil rangda ishlangan, ko'pchilikda ishonchini qozongan rang. Arzon narxga LG smartfonni 8 operativga, 128 xotira, OLED, tezkor, yoqimli, juda ham zo'r smartfonni
judayam arzon narxga 170 dollar evaziga xarid qilish imkoni bor sizlarda. Ranglarga e'tibor beringlar, har xil rassvetkalari nalichada bor inshaalloh. Xo'p, eski multrani grey rangi ham bor, ko'rib turganlar endi va talablarga binoan cho'ntak uchun moslangan, har bir inson uchun moslangan Samsung Z Flip 4, Snapdragon 8 Gen 1 ishlashlari o'chin pularni ishlaydi xon. Haqiqatda mo'shni smartfonda yana chegirmada 380 dollarga emas, atigi 340 dollar evaziga salafan holatda shunaqangi qora rangini va do'konimiz to'la Z Flip 4 ga anaqangi moviy osmon rangi va lavanda ranglarini xohlaganingizni mana har birini ko'rsatib beraman, mana salafanlar olinmagan. Vitrinadan qaramasdan olgan telefonimda hammasi salafani bo'lgan. Yangi holatda hurmatli obunachilar, House Mobile'da shunaqangi katta assortiment borki, O'zbekiston bo'yicha dastavkalari ham mutlaqo bepul. Bitta magazinimizda 700 dan ortiq telefon modellarimiz hozir nalichada bor. Va smartfonni o'zim birinchi marta ko'rib turibman. Qaranglar, rangiga e'tibor beringlar. Flip 2 dizayni qaranglar. Tim qora glyans yo'q qilishlangan, juda ham seriozni turar ekan qo'lda lekin qaranglar. Vaqtim mo'shni smartfon 8256 li ekrani kerak bo'lsa, Flip 5 dan da ko'ra yorqinroq qilishlangan. Flip 5 dan ko'rsatib o'tdi shu bahonada. Xo'p, Flip 5 imiz ham sotuvda bor edi, rosa katta kollektivda bor edi. Xo'p, sotib tugatib yorishibdi, lekin bor. Qaranglar, Flip 5 bilan bir xilda ishlangan. Smartfon narxini eshitsizlar. S15G, S10 Plus dan ham arzon narxga 185 dollarga. Qaytib kelganda kompaniya Z Flip 2 smartfonlarini sotishga chiqarmagan. 1.5 ming 2 ming dollardan buni hech kim olmaydi deb spetsialni premium klass o'zlari uchun chiqargan buni. Keyin esa talablarga binoan juda ko'p talab tushgani hisobiga Flip modelda ishlab chiqarilish boshlandi. Shunaqangi noyob smartfonlarni atiga 185 dollarga ekran narxi ham 220-230 turadi. Zapchasi ham bundan qimmat turadi yangi holatda. Keyin bu Z Flipni men sizlarga mana bunaqangi oq rangini, mana bunaqangi qora mativ ranglarini va eng jozibali bronza ranglarini ham taklif etaman, qaranglar. Elegant telefonlar. Keyin bular hammasi yangi deb holatda. Qay birini olishlaringdan qat'iy nazar, inshaalloh baraka topishlaringga 100% kafil bo'lamiz. Xo'p. Keyingi modellarimiz esa Samsung A73 lar bo'ladi. Bilasizlar, A74 modeli chiqmadi. A73 modeli hozirgacha talab ko'p, hattoki yangisini ham juda ko'pchilik xarid qiladi hozirgacha bizda. Xo'p, qo'limda 128 xotiraga ega bo'lgan, 2 xil rangda, narxlari esa chegirma narxlarda, xudo xolasa qaranglar. Hurmatli obunachilar, aynan shularda men sizlarga 200 dollardan qilib beraman, mana. Ulgurib qolinglar, 2 dona bor xolos. Keyin esa bizda S21da shunaqangi katta assortimenti borki, men sizlarga yoqimli ranglarni ko'rsatib bermoqchiman va qora, oq va boshqa hamma ranglari nalichada bor. Violet rangda, lavanda, violet rangda va binafsha rangda. Smartfonlar shunaqangi jozibaliki, sovg'a uchun olmoqchi bo'lsalar, ayni muddao bo'ladi. Xojona, ayollaringizga olib bermoqchi bo'lsalaringiz, inshaalloh eng to'g'ri tanlov qilgan bo'lasizlar. A seriyani eng zo'ridan ko'ra ham bu kuchli, bu flagman telefon. O'z vaqtida 1000 dollar bo'lgan telefon, atigi 270 dollar evaziga A+ holatda shunaqangi yoqimli ranglarni bemalol xarid qilish imkoni bor sizlarda. S21 Plusda mana bunaqangi blue ranglari va 6 xildan ziyod ranglari sotuvda bor House Mobile'da. Qo'limda Samsung S10lar, bular legenda smartfon bo'lib, katta ham emas, kichik ham emas, zo'r smartfonlarda sizlarga zo'r narxlarda inshaalloh A+ larini 170 180 dollardan, A- larini esa 160 dollardan, A holatlarini esa 150 dollardan qilib beraman. Xo'p, A33imiz bor, juda ham a'lo holatda, narxi 155 dollar evaziga mana qora rangda. Puliga arziydi, lekin juda ham 90 Hz ekran, 5000 amperli batareya, AMOLED displey, S21 Ultra, o'sha legendarning, o'sha afsonaviy S21 Ultra smartfonlari, qaranglar, qora yangi deb holatda, S21 Ultra'ni 400 dollardan qilib beraman, o'ta yangi holatda va mana qangi rangini ko'rsatmasam bo'lmaydi, to'g'risi titan kumush rangda. Smartfon bomba apparat, smartfon olgan odam inshaalloh uzoq yillar ancha-muncha smartfonni mensimay qoladi. Haqiqatda premium class smartfon 400 dollarga qilib beraman. 1000 dollarlik smartfon. Hozir yangisi bo'lsa 700-800 tursa kerak yangisi ham. Xo'p. Videoda endi iPhone'larga naqlamiz va video oxirida Redmi'larga zo'r chegirma, zo'r modellar sizlarni kutmoqda. Juda qiziqarli bo'ladi. Albatta oxirigacha ko'ringlar.
Hop iPhone XS'larimiz, ko'rib turganlar endi, oq va gold qora ranglari nalichada bor. XS'da 256 GB ham bor. 256 GB ideal holatda O'zbekistonda ishlanmagan 215 dollardan, 64 tarlari 295 va 305 gacha chiqadi. iPhone 11'larimiz ham kirib keldi. iPhone 11'da mana shunaqangi yalpiz rangda va boshqa hamma rangidan bor. Xudo xolasa men ko'rsatishim mumkin. Hattoki bizda ayollar uchun reprodukt ranglari ham va boshqa hamma ranglari bor. Narxlari 220 dollardan 280 dollarga qadar chiqadi. 256lik bo'ladi, 280 dollarlisi. Lekin mana qo'limda 64-73% ideal holatda 230 dollarga O'zbekistonda ishlamagan. Endi esa sizlarga iPhone 12 ni shunaqangi yoqimli ranglarni ko'rsatib beryapman. Bu safargi video ranglarga boy bo'lgan smartfonlar videosi bo'ldi. iPhone 12 juda ham jozibali, juda ham yengil, atroflari mativiy. Birinchi chiqqan paytda iPhone 12 ni havas qilib ancha yillar ishlatganman. Haqiqatda mazza qilib ishlatganman smartfonni. Endi bu smartfonni aynan bugun shu ideal holatdagilarini super chegirmada 315 dollardan taklif etaman. 83% batareykalik. Batareykalari ham baland, ishlashlari ham plavn. 215 dollarga iPhone 11 Pro olasizlar. iPhone 12 beraman sizlarga. Hurmatli obunachilar, keyin videoda oxirida iPhone 15 Pro'lardan zo'r chegirma qilib beraman. Bugun 13 Pro Max sotilib ketdi. Mana bitta yangi oldik. 128-88% batareykalik. Holati chotki holatda. Narxi esa 635 dollarga. iPhone 12 Pro Max narxida yangidek green rangda. iPhone 11 Pro'larimiz kirib keldi. 64 juda ham zo'r holatda 280 dollarga. iPhone 13 Pro'ladi barcha rasvetkalarini keng assortimentni House Mobile sizlarga taqdim etadi. Haqiqiy silver rang yonini e'tibor qaratinglar. Deyarli chexol ham qo'ymasdan, urun turmasdan ishlatgan, normal sostanada 128-86% batareykali, narxi 495 dollar. Hamma joyda 525-530 telefon. 500 dan ham arzonga. Endi esa 128-86 qora rangdagisi ham 495 dollar. Mana olinglar, baraka topinglar, zo'r smartfonlar sizlarga. Bizda iPhone 14 Pro da zapechatelniy yangisi bor. Xo'p, bu smartfonni sizlarga chegirma qilgan holatda juda ham arzon narxga 930 dollarga taklif etaman. Yangi zapechatelniy iPhone 14 Pro non active dan bo'lasa. Endi esa videoda so'ngida iPhone'larni iPhone 15 Pro'lar taqdim etaman sizlarga. Qaranglar, 15 Pro'da bizda 100 batareykali, 128 talisi ham bor, 256 talisi ham bor. Xo'p, 128 talisi narxini sizlarga 1030 dollarga qilib beraman. 256 tali mana deyarli yangi telefon bo'ladi. Xo'p, 1100 dollarga qilib beraman. Deyarli 1210 ga olgandan ko'ra 110 dollar arzoniga 100 batareykali deyarli ishlamagan smartfonlarni olishlar mumkin bo'ladi. O'zimiz ham to'g'risi iPhone olmoqchi bo'lsa, shunaqasini kelishini kutamiz. Barbikor yangi ochgandan ko'ra 110-120 dollar arzonligiga xuddi yangi effektini beradi xos smartfon olgan yaxshi-ku. Natural titan rangda 256 tali narxini sizlarga 1000 1089 dollar qilib beraman. Mana natural titanni 1089 dollar 256 talisi. Hurmatli obunachilar, bunaqa zo'r narxlar House Mobile sizlarga taqdim etadi. 14 Pro ham bor, 128-86%lisi 659 dollarga. Bilasizlar 700-680 bo'lyapti, 659 dollarga. Batareya protsenti ham baland. iPhone 12 mini bor, zo'r holatda 128 GB'lisi 240 dollarga. Bilasizlar 270-280 dollarlik telefon. Yana bitta 15 Pro qo'ygan biz, natural titanium rangda. Holatlari juda ham a'lo darajada, narxi esa buniki batareykasi 100, hamma yo'g'i bor buni ham ideal holatda 1150 dollar beramiz. 1250 bo'lyapti, 100 dollar arzon yangisidan. Keyin esa Redmi 10 modelimiz. Budjetni Redmi so'raganlarga mana zo'r taklif. Atiga 90 dollar evaziga shunaqangi zo'r Redmi, ikkita SIM kartali Redmi 10 modelini taklif etaman. Keyingi modelimiz esa Redmi Note 12, 8GB 128 tali, holatlari a'lo darajada, narxi 140 dollarga atiga. Bunaqa narxga olmaydi, bunaqa telefonlarni. Light modellar ichidagi sinchkovlik bilan tanlangan Xiaomi 13 Lite oldi qayrilgan 120 Hz display, 50 megapiksellik kamera, 8GB 128 GB xotiraga ega. Narxi 244 dollarga, yangidek holatda 290 dollar olgandan ko'ra shunaqangi yangi desini 5-600 ming so'm arzoniga olgan yaxshi albatta. Endi esa sizlarni video qahramoni hisoblangan Xiaomi 13T
Bunu yangisinden topish qiyin. Onun üçtene. Orkası eke kocadan işlengen. Juda ham cozibali. Takrorlanmaz uslubslarga taqdim etiladi. Kamera modulları Germaniyaning Leica brendi asosida ishlangan kameralar bilan jihozlangan. Bu esa eng tiniq kameralarni ishlab chiqaradigan brend hisoblanadi. Smartfonimiz oho, operativkasi 12256 bo'lar ekan. Qaranglar, 12256 li normal ekan, kuchliligi lekin Xiaomi 13 ta 12256 li haqiqiy kuchli smartfonni bilasizlar, $410 bas, atiga $320 taklif etaman. Shoshilinglar, ulgurgan, ulgurib qoldi bu smartfonni olish uchun, xudo xolasa. Endi esa Poco modelini M5S ni sotganman, lekin yangisini endi ko'rib turibman, qaranglar. Rangiga e'tibor beringlar, vafshe chiroyli ekan uni rangi. 4G 128 tali, narxi esa $135 ekranlar yorqinligiga e'tibor qaratinglar. Bunaqa arzon narxga faqatgina House Mobile sizlarga taqdim etadi bunaqa smartfonlarni. Xo'p, kun davomida shunaqangi smartfonlarni chegirmalari bilan tanishish uchun bizni Telegram, Instagram profillarimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Inshaalloh sizlarga shunaqangi zo'r smartfonlar taqdim etib boramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Do'stlaringizga ushbu videolarni yuborib qo'yishni unutmanglar. Telefon olmoqchi bo'lganlarga juda ham yaxshi smartfonlarni taqdim etamiz.